Pul topar mashina so'raganlarga Favchina Motors dan mana kazim o'tamiz. 18 tonnalik. Mana aka, yangi mashina 2022 37000 yurgan sotiladi. Videorolik davomida ko'rib o'tamiz. Adres Surxondaryoda Deno. Isuzu so'raganlarga 2012 10 tonnalik Isuzu sotiladi. Surxondaryo viloyati Surxondan kelib takamiz Isuzu sotaman deb. Mayda Isuzu 2016 yil 4 tonnalik Isuzu azob taramiz mana usta tentlik. Barchaga yangi yil salom, Surxon media hamda Surxon tuz kanali. Bugungi videoda hamma Surxondaryoda Denodan, Deno mashin bozoridan pul topar yuk mashinalari, masalan, China Motors'dan Fan va Isuzu, katta Isuzu, mayda Isuzularni videoga olsangiz taqdim etamiz. Videomizga albatta like bosib, foyda saqlashdan unutmanglar. Bugun sana 20 avgust 2023 yil. Pul topar yuk mashinasi so'raganlarga Fav degan mashina azmon aka gruzovoy mashinamiz. Aka yili necha buni? 2022 yil Fav yangi China Motors'dan Fav yuk mashinamiz 18 tonnalik azonlarimiz yangi Fav gruzovoy mashinasi olaman deganlar bo'lsa marhamat akamizga bog'lanasiz. Aka Deno Glaznaydan ha mashin. Deno Glaznaydan mashin ana Fav hamma joy yangi 2022 hozir ma'lumotini beramiz. Xo'p, 10 ta balon metanlar ham qo'yilgan. Metan 8 ta qo'yilgan aka. 8 ta 120 talim nechtali? 8130 tali metallar qo'yilgan. Mana oldi balonlar, hamma balonlar bez kamer. Xo'p, salon ichlarini mana ko'rsataman sizlarga. Yangi mana aka Fav yuk mashinasini olaman deganlar bo'lsa, marhamat. Xo'p, hamma narsasi bor, hamma narsasi yangi. Spanlar 2 tana tevadan ochishingiz mumkin, pastdan ham ochishingiz mumkin yuk mashina so'ragan omlatchilarimiz uchun. Aka, bu necha kilometr yurgan? 37000 kilometr yurgan. Fav gruzovoy mashinasi, magnitofonlar bor, flishkalarni qo'yib, rushnoylar, hammasi yevro. Azonlarimiz. Xo'p. Mana aka, akkumulyatorlar, vozdishni bochkalar, aka motor karobkalar hammasi hali yangi turibdi. Xo'p, 130 talikdan 8 ta balon qo'yilganlar. Rushnoy kameralarni qarang. Mana aka kardonlar, splashnoy uzun narsaga. Mana azonlarimiz. Xo'p, yuk mashina so'riga omlatchamiz. Aka, kuzov necha metr? 860 ekan. Kuzov 18 tonna tex pasporti gruz podyom azonlarimiz. Mana rusorlarni qarang. Xo'p, 5 kamer balonlar. Azonlarimiz ko'rishingiz mumkin. Balon nechilar aka? 290mi, 95mi? Xo'p, mana zavodskiy balonlar, yangi katta balonlar, mana metallar, orqada zapaskasi ham bor, ana yangi mo'ylovi bilan turibdi. Xo'p, o'zi ham juda katta ekan. Uzoqroqdan ko'rsatishga harakat qilamiz, mana orqalari bilan. Kuzov mana ikki yonga ochiladi, ikkitadan to'rtta ochqichi bor. Xo'p, mana shunday Fav gruzovoy mashinasi 860 dizayn aka kuzovda. 8-10. Aka, nechta tonna yukori dalaga chiqyapsiz? Endi 20 dan ziyod ortgan. 20 dan ziyod ortgan, lekin ortsa oladi. 18 tonna gruz podyomi 20 tonna yukni olib bemalol dalaga qatnayapti akamiz. Yangi mashin 2022 dedingiz-a? Bu yonini ham ko'rsatsangiz sizlarga kameraga sig'aydimaydi. Mana aka, bu yon taraflari. Xo'p. Mana aka, avtonomi ham bormi buni? Mana aka, baklar, vozdishnilar, bu tarafda ham mana metan ko'rib turibsizlar. 4 tadan 2 yonga metan qo'yilgan, 8 ta 130 talik metallar qo'yilgan. Mana aka, avtonomi ham bormi buni? Mana bochka nima aka? Salarka bochka moymi? Yo'q, bu salarkada ishlatiladi. Ha, salarkada ishlatilar ekan. Xo'p, aka, konsenerlar bor. Konsenerlar bor, ha? Konsenerlar var, hamma narsasi ishlar ekan. Yangi mashinda hamma narsasi ishlaydi. Xo'p, aka, buni endi danligi chiqib yurasiz, 8 ta metalingiz bor ekan, 130 ta. Necha pulga to'ladi endi? 500 mingga bor. Necha kilometr yuradi endi? Qari Samarqand boradi. Xo'p, aka, necha pul deyapsiz buni endi? 600 million so'm aka baho qo'yapti. Savdo bo'lganmi yo'q aka? 552 bor berganiz, 600 million deyapsiz, kelishamiz a? Bu naqdga variantga ham aka, shuni ayting. Naqdga shtirga sotamiz a? Nomerda ayting aka. 90lik. 411. 13. 1307 shu nomerga bog'lanasizlar, ana shunaqa mashina, gruzovoy mashina, pul topar mashina kerak bo'lsa, akaga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. 600 million so'm aka baho qo'yat, 552 savdo bo'lgan, bermagan. Mana aka, mashinani ko'ryapsizlar, yangi turibdi hali. 30 ming yurgan desa 37 ming yurgan Favchina Motors'dan gruzovoy mashina.
Tablarga binon isiz so'raganlarga 10 tonnalik isiz Surxondaryo viloyati Surxondan ekan akamiz Surxondan kelib isizni sotaman deb 10 tonnalik 2012 isiz mana aka pul topar mashinalar, gurzoy mashinalar ya'ni isiz sotiladi 2012. Aka probek qancha? 600. Probek 600 ming yurgan. Xo'p, motorlar, zaddimoslar qanday aka? Mana zo'rmi, yangimi? Meta nechta aka? 8 nechtali? Mana aka oldi balonlari hamma balon 5 kamer. Isuzu so'ragan ulachamiz uchun 10 tonnalik 2012 600 ming yurgan Isuzu mana spanlari, salon ichlari. Xullas, mana shunday holatda poliklar qilingan. Xo'p. Aka kuzib necha metr? 7 metr. Kuzib 7 metr mana aka metallarni qo'yib-qo'yib takamiz. 7 metrga 2.45 ya'ni 2.50 ekan. Mana aka teva qismagan dabavka qilingan. Usti tentlik ochiladi. Xo'p, mana orqa balonlari ham hali balonlar yangi turibdi zapaskalarigacha. Xo'p, orqasi ham mana ikki yonga ochiladi. Nima deysiz? Korobka reduktorlar hali ochilmagan ekan. Xo'p, kabinalar toza. Kuzib ichi apshka qilinganmi? Apshka qilingan, ramalar ham toza butun. Hozir u yonda ham ko'rsam va narxini aytamiz. Aka Surxondan kelibdi. Isuzuni sotaman deb 2012 10 tonnalik Isuzu mana aka. Modlari ham chiroyli. Xo'p. Mana bu tarafda ham 4 ta, ya'ni 4 ta bu yonga, 4 ta yonga 8 ta metani bor. Mana vozdushni bochkalari, mana metani girdiga zashta qilib chiroyli qilib yopib qo'yibdilar. Xo'p. Mana kardonlari, rushnoylar ham, kameralar qo'yilgan. Hammasi qanday yangi bo'lsa shunday turibdi. 2012. Mana orqa taraflari stoplar, devalar mana ko'rsa, uzoqdan ko'rsatsa qiyin ekan. Mana yashiqchalar qilingan. Xo'p, hozir pul topar so'ragan mashinalar, pul topar mashina so'ragan ulachamiz juda ko'p. Endi qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz. Aka, necha pul deyapsiz bu 2012 sizuni? 650 ming. 650 ming aka baho qo'yapti. Soda bo'ldimi yo'q aka? 585 ming so'm bo'lgan, 650 ming so'm baho qo'yapti. Aka, variantlar bormi yo naqd sotamizmi? Kelishamiz. Kelishamiz. Nomerda ayting aka. 91. 91lik. 515. 77-70 nomerga bog'lanasiz, shu ekrandagi nomerga. Xo'p, mana aka nomerlar, oladiganlar bo'lsa bemalol bog'lanasiz. 91lik 518 77-70 va ikkinchi nomer mana aka. Xo'p. Voyanaysiz so'raganlarga maydaysiz. 2016 yil 4 tonnalik Isuzu azomchilarimiz mana usta tentlik Denovdan ekan. Xo'p, 2016. Aka, bu yoqilg'isi nima? Dizelmi? Hali metan qo'yilmagan-a? Dizelni ekan. Xo'p. 143700 yurgan, 143000 km yurgan Isuzu mana aka salon ichlari holati yaxshi. Xo'p, bu yoqilmay. Xo'p, dizelni ekan. Kuzib necha metr aka? 25 kublik kuzib ekan. Xo'p, orqaroqdan ko'rsatay sizlarga. Xo'p, mana aka isiz so'raganlarga albatta mayda isiz, mana pul topar yuk mashinasi mayda, sal apshkalar qilinmagan ekan holati, mana shunday abechni. Endi dizel sal arzonroq bo'ladi, chunki metan qo'ysa metanga ham ancha pul ketadi. Xo'p, mana shunday yozib qo'yibdi akamiz, sotiladi 143700 km yurgan Isuzu, mana aka bakchasi dizelni bo'lgani bilan yoqilg'ini kamroq yeydi. Endi metan qo'yilsa danlipalni chiqishga yaxshi. Necha pul deyapsiz aka buni endi? Motor korobkalar biron joyi ochilmagan, kelib ko'rib minib ko'ra olasiz. Yuziga necha edi? Yuziga necha edi? Yuziga 16 litr yerkan yoqilg'i. Motor korobkalar ochilmagan. Puli necha bilan amak? O'zi bilan kelgan radnoy balonlari bilan ekan. Puli qancha? Biron joyda kraska yo'q. Kraska yo'q, ha? Puli necha pul deyapsiz? 420 million so'm. 2016 yil, sizni aytayapti akamiz, 143700 yurgan. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Savdo 400 million bo'ldi. Naqd sotamiz, variant bormi yo'qmi aka? Naqd ishlarga bo'lsa sotamiz deyapti. Oladiganlar bo'lsa bog'lanasizlar. Telefon nomer 99lik 423. Xo'p, mana aka 49 91, shu nomerga bog'lanasizlar. 99 420 49 91, shu nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi aka, naqd sotamiz deyapti. Isuzu Denovdan 3 tonnadan ziyod hali yuk ortilmagan ekan.